Mumkin emasmi? Bu uchinchi qismi, ikkita qismi profilimizda bor. Bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Man o'zbek emasman, o'shaning uchun erimni bemalol sansiriyman. Man sani telefoningni xohlagan paytim olsam bo'ladimi? Har doim olyapsiz-ku. Bo'ladi. Man o'zimni ota onamni uyiga xohlagan paytimda borsam bo'ladimi? Xohlasan, atam bilan dadani uyida qol, qaytma. Man sport zalga boshqa erkaklar bor, ayollar aralash sport zalga borsam bo'ladimi? Oyoqlarini sindirsam, borishim mumkin emas. Man shunaqa aralash basseynga borsam bo'ladimi? O'zim bo'g'ib o'ldiraman seni. Basseyn kerak emas. Men o'ldiraman. Man tatuirovka qildirsam bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bizlarda shunaqa narsa mumkin emas. Man labimga shishirsam bo'ladimi ozgincha? Ozgina bo'lishi mumkin. Man sharob ichsam bo'ladimi? Kalyan cheksam bo'ladimi? Sigaret cheksam bo'ladimi? Siz menimcha tez o'lib ketasiz. Sizning vaqtingiz kam. Men kulmayapman. Video yoqqan bo'lsa, layk bosinglar. Bizga обязательно подписка bo'linglar. Qiziq videolar ko'p bizdan. To'g'rimi? Bu подписка menga bo'ling, shunga bo'lmang. Bo'lmanglar. Qisqanyapti. Menga bo'ling подписка.